Qin kengligi, qindan havo chiqishi, peshob tutolmaslik, turmush o'rtog'i ozroq xafa bo'lishi, shu shikoyatlar bilan singlimiz keldilar. O'zgarish katta. Ikkitadan keyin bildim foydasini, ikkitadan olganimizdan keyin bildim. Hozir mana oxirgisi. O'zgarish bo'ldimi? Turmush o'rtog'ingiz O'zgarish xursandmi? bo'ldi, Xursand, xursandman. Ha, lekin aytmayapti dedingiz, a? O'zim sezyapman, lekin indamayaptilar dedingiz. Endi aytishga bo'ladi o'rtoqlar. Xullas, Ultrafemi MCL Buyuk Britaniyaning BTL apparatlari bular. Mana shu effektlarga ega, umuman og'riqsiz protsedura. Organizmda, mana qin devorlarida kollagen, elastin ishlab chiqarishni kuchaytiradi. O'zini organizmni xususiyatlari borku, o'sha yashirin uxlab yotgan hujayralarni uyg'otadida, o'shalar o'sishni boshlaydi va qin devori torayadi, sezuvchanlik oshadi, qin devori torayadi, peshob tutolmaslik yo'q bo'ladi, oilada muammolar ham yo'q bo'ladi. Xullas, shunday ahamiyatga ega. Oliy toifali akusher ginekolog, reproduktolog, xirurg Qobulova Gulbahor Faromkolovna. Sog'